Bugun sizlarga so'zlab bermoqchi bo'lgan mavzuimiz rus tilida vaqtni ifodalash bilan bog'liq. Nazarimda ushbu videodan so'ng rus tilida vaqtni aytishni o'rganib olasiz hamda xatosiz kundalik hayotingizda qo'llab rus tili darajangizni biroz bo'lsa-da oshirishga erishasiz. Tayyor bo'lsangiz, unda mavzuimizni tezda boshlaymiz. Student Plus o'quv markazi 2022-2023 yil talaba bo'lish istagida bo'lgan hamyurtlarimizga o'z xizmatlarini taklif etadi. Biz bilan siz hujjatlaringizni oliygohga topshirib, qisqa vaqt ichida oson talaba bo'lasiz. Rossiyadagi universitetlarda kunduzgi, kechki, sirtqi hamda masofaviy tarzda ta'lim olishingiz mumkin. Undan tashqari biz sizlarni Rossiyada byudjet asosida o'qishga kirishingizga ham yordam beramiz. Agarda rus tili so'zlashuvda muammoingiz bo'ladigan bo'lsa, uni ham birgalikda oson va tez hal qilamiz. Shunday ekan, raqamlarimizga murojaat qiling. Demak, rus tilida vaqtni ifodalovchi so'zlar barchangizga ma'lum. Ular час, минута, секунда. Aynan shu so'zlarni ishlatilishiga ko'ra biror bir vaqtni ifodalashimiz mumkin. Ammo bu so'zlarga qo'shimcha ravishda утра, дня, вечера, ночь kabi so'zlari qo'shilib, yuqoridagi so'zlar bilan birgalikda vaqtni ifodalashimizga yordam beradi. Rus tilida vaqtni turli xil uslublarga ko'ra ifodalasa bo'ladi. Lekin muloqotda ko'pincha 12 soatlik vaqtdan foydalanib kelinadi. Sababi bu uslub qolganlarga qaraganda suhbat qurish uchun biroz bo'lsa-da osonroq. Rus tilida vaqtni to'g'ri ifodalash uchun birinchi navbatda yuqoridagi so'zlarni sonlar bilan qo'llanishini hamda родительный падежда qanday o'zgarishlarga uchrashini ko'rib chiqishimiz kerak. Demak, час, минута, секунда. Bu so'zlardan час мужской род, минута hamda секунда женский род. Agar biz 1 soat deb aytmoqchi bo'lsak, 1 час. Yoki daqiqa yoki soniya deb aytmoqchi bo'lsak, 1 минута yoki 1 секунда. Agar 2, 3, 4 soat deb aytmoqchi bo'lsak, unda 2, 3, 4 часа. Agar 2, 3, 4 daqiqa yoki soniya deb aytmoqchi bo'lsak, unda 2, 3, 4 минуты или 2, 3, 4 секунды. Agar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, to 20 gacha bo'lgan soatni aytmoqchi bo'lsak, unda 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и так далее. 20 часов. Xuddi shu tartibda daqiqa yoki soniya deb aytmoqchi bo'lsak, unda 5 минут, 10 минут или 13 минут, 20 секунд. Shunaqa tartibda aytar ekanmiz. Nega bunaqa ifodalanadi? Sababi yuqoridagi sonlar rodlarga ko'ra turli xil qo'shimchalarni oladi. Nazarimda bu ma'lumot bilan barchangiz sonlar mavzusini o'rganganingizda tanishgansiz. Yuqorida sizlar bilan soat, daqiqa va soniya kabi so'zlarni rus tilida ishlatilishini ko'rib chiqdik. В принципе, shu so'zlar bilan ham soatni ta'riflasa bo'ladi. No. Rus tilida yanada yaxshiroq vaqtni ifodalashimiz uchun bizga qo'shimcha ravishda yana 4 ta so'z kerak. Ular утро, день, вечер, hamda ночь. Bu so'zlar kundalik hayotimizdagi 24 soatni 4 ta davrga bo'ladi. Masalan, утро ertalab soat 6:00 dan boshlanib 12 gacha davom etadi. День 12:00 dan boshlanib 18 gacha. Вечер 18:00 dan boshlanib 00 gacha hamda ночь 00 dan boshlanib 6:00 gacha. Bu davrlarni iloji boricha eslab qolishga harakat qiling. Sababi birozdan so'ng bugungi mavzuimiz bo'yicha kichik mashg'ulot o'tkazamiz. O'shanda bu ma'lumot sizlarga asqotadi. Ladmi? Ana endi sizlar bilan birgalikda soat yordamida kundalik vaqtni turli xil usullarda aytib ko'ramiz. Vaqtni aytishdan oldin barchangizga oson bo'lishi uchun kichik formuladan foydalansak. Bu formulaga qaraydigan bo'lsangiz, rus tilida aytmoqchi bo'lgan vaqt hamda unga qo'shimcha ravishda davr ko'rsatilgan. Hozir birgalikda formulani o'rganamiz. Masalan, 6:20 shu vaqtni rus tilida qanday ta'riflasa bo'ladi? Birinchi usul: 6:20 утра. Ikkinchi usul: 20 минут 7 утра. 6:30 ni qanday ta'riflaymiz? Birinchi usul: 6:30 утра. Ikkinchi usul: половина 7 утра. 6:40 ni qanday ta'riflaymiz? Birinchi usul: 6:40 утра. Ikkinchi usul: без 27 утра. 6:45 ni qanday ta'riflaymiz? Birinchi usul: 6:45 утра. Ikkinchi usul: без 15:07 утра. 6:50 ni qanday ta'riflaymiz? Birinchi usul: 6:50 утра. Ikkinchi usul: без 10:07 утра. 6:55 ni qanday ta'riflaymiz? Birinchi usul: 6:55 утра. Ikkinchi usul: без 5:07 утра. Bejizga bunaqa misollarni ko'rib chiqmadik. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi usul deyarli o'zgarishga uchramaydi.
ammo ikkinchi usulda ba'zan 20 minut 7 utra, половина 7 утра, hamda без 20, 15, 10, 5, 7 утра tarzda o'zgarishga uchraydi. Siz ham bu o'zgarishlarni eslab qolishga harakat qiling, ladmi? Keling endi davrlarni ham o'zgartirib, o'rgangan ma'lumotlarimizni yanada mustahkamlab olamiz. Masalan, 19 30 qanday ta'riflanadi? Buni yuqoridagi tartibda ikki usul bilan aytsak bo'ladi. Birinchi usul 7:30 вечера. Ikkinchi usul половина 8 вечера. В принципе, bu vaqtni 19:30 shaklida ham aytsak bo'ladi. Masalan, 19:30. Ammo esingizda bo'lsa, yuqorida ta'kidlab o'tgandik, rus tili muloqotida vaqtni 12 soatlik tizimga ko'ra ta'riflashadi deya. Aynan shuning uchun ham 7:30 вечера deyish qulay hamda oson. Nazarimda buni tushunish sizga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Keling endi yana biroz shug'ullanamiz. Masalan, 15:16 ni qanday ta'riflasak bo'ladi rus tilida? Birinchi usul 3:16 dня. Ikkinchi usul 16 minut 4 dня. A 01:02 ni qanday ta'riflasak bo'ladi kechqurungi soatni? Birinchi usul 01:02 ночи. Ikkinchi usul 2 минуты 2 ночи. Xuddi shunaqa tartibda qoidalarni eslab qolib, kundalik hayotingizdagi vaqtni rus tilida ishlatsangiz bo'ladi. Yana bir narsani eslab qolishingiz kerak. Agar soat 00:00 bo'lsa, unda siz polnoch yoki 12:00 bo'ladigan bo'lsa, unda siz pol den tarzda ta'riflashingiz kerak. Buni qo'shimcha ma'lumot sifatida albatta eslab qoling. Va agar rus tilida soatni so'ramoqchi bo'lsangiz, unda который час или сколько времени deya savol bersangiz bo'ladi. Nazarimda rus tilidagi vaqtni ta'riflash borasidagi ma'lumotlarimiz yetarlicha bo'ldi. Ularni eslab qolishingiz uchun shunchaki ko'proq shug'ullanishingiz kerak. Keling, bunaqa qilamiz. Hozir bizning videoni soat nechida tomosha qilyapsiz? Shu vaqtni rus tilida kommentariyada yozib qoldiring. Bu kichik mashg'ulot siz uchun. Agarda Telegram kanalimizga o'tsangiz, u yerda ham ushbu mavzu borasida ko'proq ma'lumotlar ko'rsatilgan, vazifalar ham. Barchangizga rahmat, qimmatli vaqtingizni ayamasdan tomosha qilganligingiz uchun. Shu tartibdagi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.